Ham trenddan qolmaydigan shunaqa asal тройка larimizni va люкс копия, Zaradan люкс копия двойка larimizni. Ishoninglar, bu tovarlarni man bolamga ham kiygizganman и undan oldin ham bo'lgan, hech ham modadan qolmaydi. Narxlari bo'lsa удар narxida chiqazilgan. Xohlasanglar, bularimizni оптом olib, maza qilib sotsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar, do'konimizga kelib, ushbu arzon narxda donaga olsanglar ham bo'ladi. Nomer qoldiryapmiz, ushbu nomerga telefon qilsanglar yoki bo'lmasam Telegramdan yozsanglar, 12 ta viloyat bo'yicha доставка qilib berishadi. Yaqindan ko'rsataman endi. Xitoyga, qizlar, eng arzon joyda ham ushbu тройка larimiz eng kamida 60 mingdan, а так 100 mingdan sotiladigan тройка lar. Sifat bo'yicha problema yo'q. Шортик chalari o'zi bilan. Hozir bittasini chiqib ketdi, а так man hozir ko'rsataman sizlarga. Mana buni qaranglar, razmerlari 1 yoshdan 3 yoshgacha. Bularimizniki ham, bularimizniki ham. Narxlari bo'lsa 50 ming, 60 ming emas, atigi 35 000 so'mdan hayit munosabati bilan. Hurmatli onajonlarimiz, админка larimiz, ushbu скидка dan foydalanib qolinglar.